Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga fantasy janridagi filmlarda ko'p bor tasvirlanadigan elflar bilan bog'liq bo'lgan bir-biridan qiziqarli va kerakli ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Aziz va muhtaram muxlislar, yordamga muhtoj, og'ir xastalikka chalingan, shuningdek, chorasiz vaziyatda qolgan kishilar taqdiriga befarq bo'lmagan yurtdoshlarimizni va chet ellik bag'ri keng fuqarolarni xuddi shu yo'nalishda, aniqrog'i o'zgalar dardiga darmon izlash uchun faoliyat olib borayotgan Mehr Nuri kanaliga taklif qilamiz. Kanalga obuna bo'ling va yangi taqdim qilinayotgan o'zgalar ko'magiga muhtoj kishilar taqdiriga befarq bo'lmang. Kanal manzilini rolik ostidan topasiz. Elflar aslini olganda Skandinaviya xalqlari va keltlarning xalq og'zagi ijodidagi afsonalarida va dostonlarida tilga olingan, shuningdek, qahramonga va g'ayritabiiy kuchga ega maxluqotga o'xshatib tasvirlangan noma'lum jonzotlardir. Elf so'zi 10-asrda, aniqrog'i 900-yillarda Skandinaviya xalqlariga, xuddi shu 900-yillarda hozirgi Yevropa aholisi orasida qo'llanilgan eski ingliz va eski fransuz tilidan kirib kelgan. Normandiyaga esa bu so'z, ya'ni elf so'zi, Vilgelm 1-ni Normandiya taxtiga o'tirishi bilan birga aniq sanalarda 1035-yilda kirib borgan. Skandinaviya xalqlarining qadimiy afsonalaridan sanalgan eski Edda dostonida elflar so'zi ilk bor gnomlar va trollar bilan birga qo'shib tilga olinadi. O'sha Edda afsonasida qayd qilinishicha, elflar skandinaviyaliklar qadimda e'tiqod qilgan ma'bud va ma'budalarga yer osti da hech qachon sinmaydigan qurollar yasab bergan. Shuningdek, elflar o'zlarining yer osti qo'shinlariga ega bo'lib, ular asosan o'rmonlarning xilvat go'shalarida va taxmin qilganingizdek, yer ostida istiqomat qilgan. Eddadagi boshqa bir afsonalarga ko'ra esa elflar ikki turga, yovuz va oq ko'ngil elflarga bo'lingan. Skandinaviyaliklarning tasavvuriga ko'ra, yovuz elflar bilan o'rmonda to'qnashgan kishi o'z-o'zidan issiz g'oyib bo'lgan. Garchi elflar o'sha skandinaviyaliklarning oddiy fantaziyasi mahsuli bo'lsa-da, 10-asrlarda o'rmonda yosh bolalarning yo'qolishiga ham faqat kulmang, yevropaliklar yovuz elflar sababchi deb o'ylagan. Elflar haqida tushunadigan qilib aytganda, elflarning utopiya, ya'ni fantastika ekanligi haqida 1616-yilning 3-aprel kuni Angliyaning Yorkshire grafligida vafot etgan so'z boyligi bo'yicha butun dunyo adabiyotida Mir Alisher Navoiydan keyingi, aniqrog'i jahon bo'yicha 2-o'rinda turadigan William Shakespeare ham chiroyli tarzda eslatib o'tgan. Elf so'zi vallar tilidan tarjima qilinganda yorug', yorqin ma'nolarini beradi. Bundan kelib chiqadiki, skandinaviyaliklar elflarni o'rmon farishtalari deb tasavvur qilgan. 1260-yilda eski Islandiya tilida chop qilingan islandiyalik rohib Simund Sigfusson tomonidan xalq ichida yurib to'plangan katta Edda dostoni, umumiy sonlarda aytadigan bo'lsak, 36 ta uzoq davom etuvchi xalq qo'shiqlaridan iborat bo'lib, qariyb ularning barchasida elflar nomi bugun sizu biz fantastik filmlardagina kuzatadigan trollar, gnomlar va goblinlar bilan bir qatorda qayd qilinadi. Undagi ayrim qo'shiqlardan shu ma'lum bo'ladiki, hozir biz nomlarni tilga olgan maxluqlarning barchasi, ya'ni elflar, gnomlar va goblinlarning barchasi bir dona Assam deb nomlangan ma'budga bo'ysunadi. Elflar haqidagi eng yirik afsona so'zsiz bugungi kunda 1753-yilda tashkil qilingan Angliyadagi Sir Robert Cotton kutubxonasida saqlanadigan va 3182 satrdan iborat bo'lgan anglosaksonlarning Beowulf epik dostonida keltirilgan. Beowulf epik dostoni 8-asrda eski ingliz tilida yozilgan alliteratsion she'rlar to'plami bo'lib, unda elflar nomi bir necha marta eslatib o'tilgan. Shuningdek, Beowulfda elflar skandinaviyaliklarning haqiqiy himoyachi sifatida tasvirlanadi. Balkim bu siz uchun g'alati eshitilar, biroq Irlandiya va Gollandiyada istiqomat qiluvchi aholi vakillarining aksariyat qismi, hatto hozirgi kunda ham xuddi Santa Clausga ishonganday, elflarning mavjud ekanligiga ishonarkan. Shuning uchun bo'lsa kerak, Gollandiyada har yili muntazam ravishda elflar bayrami nishonlanadi.
1995 yilning 14-iyun kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Santa Fe shahrida bu olamni tark etgan amerikalik fantast yozuvchi Roger Josephning Amber xotiralar romanida keltirilgan ma'lumotlarga qaraganda, elflar haqidagi mishmishlarga to'la ertagu afsonalarni aslida Skandinaviya xalqlariga, yana aniqrog'i Britaniya orollariga rimliklar u yerni ishg'ol qilgan paytlarda olib kelgan va shundan boshlab elflar, trollar, gnomlar va goblinlar bu xalqlarning xalq og'zagi ijodiyotiga kirib borgan. Elflar to'g'risida 20 asrda eng ko'p afsonaviy ma'lumot yozib qoldirgan yozuvchi bu Uzuklar hukmdori romanning muallifi John Ronald Tolkien hisoblanadi. Tolkien elflarni o'zining qariyb barcha fantasy janridagi romanlariga, ya'ni Uzuklar hukmdori, Hobbit kabi yirik romanlariga kiritgan. Bu romanlar asosida esa zamonamizning mohir kino ijodkorlari esda qolarli bir qancha yirik kino kartinalarni jahon kino ixlosmandlari e'tiboriga havola qildi. Shu yo'l bilan aslida bundan bir necha asrlar oldin kimlarningdir tasavvuridagi maxluqchalar go'yoki tirik jonzotga aylangan holda bugunning yosh avlodi tafakkuriga kirib bordi. Haqiqat esa bir dona aniq gap. U ham bo'lsa, elflar Skandinaviya xalqlarining afsonalaridagi va kechqurun bolalarga aytib beriladigan ertaklaridagi maxluqlardir. Keyingi yosh avlodni g'arb davlatlarining ertagu afsonalaridagi emas, balki o'z vatanining qahramonlarini yodi va xotirasi bilan ulg'ayib kamol topishiga Boysun tog'laridagi ulkan va uzun umidlar bog'lab, roligimizga xotima yasaymiz. Ishonamizki, mavzuni sizda savol tug'ilmaydigan darajada yorita oldik. Turfa olamda qoling. Siz umuman kutmagan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.